Assalamu alaykum, hurmatli talabalar. 3-chi mavzuning 3-chi reja asosidagi darsni boshlaymiz. Bunda tog' jinsini qazib olish va jinslarni qayta ishlash, 2-chi rejada tog' jinslarini korroziyadan saqlash, sun'iy tosh materiallari uchun xomashyolar, toshqonli qurilish materiallari haqida ma'lumotlar beramiz. Tog' jinslarini erdib potloqdagi muayyan kattalikda bo'shliqlar maydonlarini egallab yotgan to'plamlariga kon deyiladi. Qoya tog' jinslarini foydalanadigan konlarini ochiq kon, karyer, tosh koni deb yuritiladi. Bu birinchi tog' jinslarini tekshirish jarayonida dastlab nima ishlar qilinadi? O'sha bir joyda agarda tog' jinsini borligini aniqlaganda geologlar uni mutasaddi odamlar bilan birga o'sha yerga borib, o'sha hududni hokimiyat bilan mutasaddi odamlari bilan shu yerda ishlarni bajarish to'g'risida ruxsat olinadi. Nega ruxsat olinadi? Balkim u yerda biron bir dam olish zonasi tashkil qilinadi yo bo'lmasa biron bir qurilish obyektlarini mo'ljallangan bo'lishi mumkin bo'ladi. Shularni hammasini kelishilgandan so'ng va o'sha yerda ishlanib tekshiruv ishlari olib boriladi. Ya'ni tekshiruv ishlariga o'tgan namunalar olinadi. Namunalarni olib, kerakligicha namunalarni olib, GOSTda ko'rsatilgan o'lchamlariga mo'ljallab olib kelib, laboratoriyada uni tekshiriladi avval. Ya'ni uni nimalar tekshiriladi? Oldingi qurilish materiallarini xossalari degan mavzudagi hamma ishlarni tekshirib chiqiladi. Ya'ni uni zichligi, hajmi og'irligi, sovuqqa chidamliligi, mustahkamligi, shushumuchanligi umuman hamma xossalari aniqlanadi. Ana o'sha xossalarni aniqlagandan keyin to'liq unga ishlatish mumkin yoki ishlatish mumkin emas deganligi xulosa beriladi. Ana shu xulosalar olingandan so'ng u yerga dastlab portlatish ishlari amalga oshiriladi. Portlatish ishlari amalga oshirilgandan so'ng ana u yerga olib kelinadi. Mashina mexanizmlarini olib kelinadi. Bu yerda ikki xil variantni mumkin qilish mumkin bo'ladi. Ya'ni mashina mexanizmlarini olib bormasdan kondan mahsulotni olib ketib, o'sha biron bir korxonada o'shani qaytadan ishlash mumkin bo'ladi. To'la tekshirish ishlariga bajarilgandan so'ng ana o'sha ishlarni amalga oshiriladi. Ya'ni tog' jinslarini qanday joylashganligi, sifati, zaxirasi va konning geografik o'rniga qarab tosh konlari quyidagilarga ajratish mumkin bo'ladi. Ya'ni ishlash muddati 10 yil, unumdorligi yiliga 100 ming metr kubdan ortiq bo'lgan konlar yo'q bo'lmasa ularni ishlash muddati 10 yilga bu mahsulotlarni avtomobillarda tashib ketiladi. Hop. Kon qazish ishlari asosan quyidagi ishlarga ajratiladi. O'z ichiga oladi ajratib. Joyni tekislash va qor, muz, yog'ingarchilik suvlarini chetga chiqarish tadbirlari, tog' jinslarini ustini ochish yo'li,
qattiq noragan jinslarini qatlamini olib chetga chiqarish ishlari. Qatlamdan yirik yaxlit bo'laklarini ajratib olish. İşlenedigen joyga olib borish, ishlov berish yoki qayta ishlash va transport vositalariga yuklash. Bularni o'sha mashina mexanizmlarini maydalayotganda bu jag'li, konusli, bolg'achali mashinalardan foydalaniladi. Uni maydalagandan keyin biz misol uchun har xil toshlar olamiz. Yo'llar uchun blok toshlarini olinadi. Toshli unla tayyorlanadi ulardan maydalash yo'llari bilan. Ana birinchi bittasi chaqiq tosh. Yirikligi 5-70 mm sirqirra tosh parchalaridan iborat bo'ladi. Qoya tog' jinslarini maydalash yo'li bilan olinadi bular. Ular avtomobil yo'llarini konstruktiv qatramlarida, asfalta beton va sementi betonlarda ko'p ishlatiladi. Chaqiq tosh olish uchun eng kerakli ko'rsatkichi uni maydalik darajasidir. Chaqiq tosh donalari modulga ma'ruzalanan matlarni joylashtirganmiz. O'sha yerda ko'rsangiz ham bo'ladi. Ya'ni ular kubsimon bo'ladi, ponasimon, qirrador, to'rtburchak tosh, barmoqsimon. Bular har xil toshlarga bo'linadi. Endi ularni yirik kattaligiga qarab turib quyidagi sortlarga bo'linadi. Masalan, yirik 70 mm'dan 40 mm'gacha. O'rtachasi 40'dan 20'gacha. Maydalari 20'dan 10'gacha. Klinis deydigani bor 10'dan 5 mm'gacha. Undan payısını suni qum deyiladi. 5 mm'dan pası suni qum deyiladi. Chaqiq tosh markalari 200, 300, 400, 600, 800, 1000, 1200 megapaskalga teng bo'ladi. Bortli toshlar yo'llarni yon chetlariga ishlatiladigan toshlar kondalen kesimini uzunligi 75 santimetr bo'lgan paralel pepitsimon uski qirrasi qiya yoki tik yo'nalgan qirra toshlardan iborat bo'ladi. Ular ko'cha yo'llarini transport vositalarini qatnaydigan qismini piyodalar qatnaydigan yo'llaridan ajratib turishi qo'llaniladi. Tosh materiallar sirtiga testalin sindirishda kaliyli suvning spirtidagi eritmasidan, so'ngra atsetilin gidroproq eritmasidan foydalaniladi. Bu tuzlar bir-biriga ta'sir ko'rsatib, alifat kislotasini suvda qiyin eriydigan alyuminiy tuzini hosil qiladi. Ya'ni bu tosh materiallarni korroziyadan saqlashda qo'llaniladi. Keyingi yillarda inshoot konstruksiyalarini tosh qismlarini yemirilishdan saqlash maqsadida tiniq va rangli parda hosil qiladigan polimer materiallar ishlatilmoqda.
gilli massalar yoki ularni aralashmasiga minerallar qo'shimchalar qo'shib qolplash va kuydirish yo'li bilan olinadigan buyumlar va materiallar sopol deb ataladi. Sopol bu juda ko'p yillardan beri ma'lum bo'lgan mahsulot. Ulardan cherepitsa, qoplama plitalar, g'ish kabi sopol qurish materiallari tayyorlanadi. Hozirgi kunda qurishda sopol materiallar va buyumlar devor qurish va bino tomlarini yopish, pol, fasadlarni qoplash, oqova va drenaj qurish maqsadida uchun foydalanadi. Misol uchun, pardozlash ishlari deyotganda mana kafil deyiladi. Imoratlarning ichida kafillarni har xil o'lchamliklari bor. Ularni kattalari qismlari pollarga, o'rtacharoq qismlari devorlarga, hammom, vannalar ishlarini bezaklash uchun ko'p qo'llaniladi. Sopol buyumlar qurilishbop sopol buyumlar tuzilishi konstruktiv jihatdan sirtqi holat bo'yicha turlanadi. Sopolning tuzilishiga ko'ra g'ovokli va zich sopol buyumlar bo'ladi. G'ovokli materiallardan yasalgan sopol xira ko'rinadi, suvni oson shimib oladi, g'ovokligi 5%dan ortiq. Sopol buyumlar sirlangan, sirlanmagan bo'lishi mumkin. Sir kuydirish yo'li bilan puxtaligi shishasimon qoplamadir. Bu buyumlarni tashqi ta'siri chidamli, suv o'tkazmaydigan va chiroyli manzarali bo'ladi. Sopol buyumlardan undan keyin mana shu har xil unitadlar, vannalar yasab, ular ham juda chidamli fayans mahsulotlaridan bo'lib hisoblanadi. Keyingi sun'iy tosh materiallaridan ko'p ishlatiladigan qurilishda bu keramzit. Keramzit ko'p g'ovokli, mustahkam, yengil g'ovok to'ldirgich hisoblanadi. Bu asosan yengil betonlar tayyorlanayotganda ko'p qo'llaniladi. Ya'ni u o'zida tayyorlashda g'ovok bo'lib olingani uchun g'ovok sivan bo'lib ko'rinishda bo'ladi. Xomashyo sifatida tarkibida 6-12% temir oksidi bo'lgan yengil erituvchi loy ishlatiladi. Nam va nam quruq usulda tayyorlanadi. Loy 1100-1200 gradusda xumdonda 30-60 minut pishiriladi. Pishirish jarayonida loydagi organik aralashmalar kuyib, komponentlar o'rtasida oksidlanadi va gaz ajraladi. Natijada loy ko'p chiydi va unda g'ovoklar hosil bo'lib, keramzit hosil bo'ladi. Keramzit yuzasi g'adir budur. Hajmi og'irligi juda yengil. Keramzit o'lchamlari 5-10, 10-20, 20-40 ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni keramzit suvda cho'kmaydi g'ovak bo'lgani uchun. Ba'zi bir qurilishlarda tomlarga uni yoyib qo'yiladi. Yoyib qo'yilganda keramzit o'ziga yomg'ir yoqqanda, qor yoqqanda o'ziga suv shimib oladi. U nekin vaqt o'tgandan keyin isib ketgandan keyin o'zidagi namni parlanish natijasida chiqarib yuboradi. Shuning uchun u ko'p mashaqa ishlarda qo'llaniladi. Buyumlarni pishirish jarayoni shartli ravishda 3 davrga bo'linadi. Xomashyoni qizdirish, pishirish va sovutish. Xomashyoni qizdirishda harorat 100
1200 gradus kadar kuyduruladı. Erkin su ajralıp çıkadı. Gelli mineraldegi ve homoşo aralaşmasının başka birikmelerdegi organik aralışları yanıp getirdi. Sopol büyümler, halka simon, tünelli, tırkışlı, kumğonlarda pişiriladı. Endi ko'p qurilishlarda ishlatiladigan sofol devor buyumlardan bu g'ishla oddiy g'ish etiladi. Oddiy g'ish bu to'g'ri to'r burchakli bo'ladi. Uni o'lchami uzunligi 250, balandligi 65, eni 120 santimetrda bo'ladi. Ularning ta'm boshqacha turi teshikli bo'ladi. Har xil teshikli bo'ladi. Dumaloq to'rt burchak shakllarda. Ularni teshik bo'lishdan sababi qorishma quyilganda o'sha teshikchalardan qorishma o'tib keyingi g'ish bilan yaxshi jiplashib, ya'ni mustahkam xos mustahkamlik hosil qilinadi. Mustahkamligi bo'yicha g'ishning markalari 75, 100, 125, 150 200, 250, 300'ye bo'linadi. Soğukka çidamliligi 15, 25, 35, 50 markalarga bo'linadi. Endi toshqol, ya'ni ruschasiga shlag deyiladi, sun'iy material bo'lib, qora va rangli rudani kuydirib eritish jarayonidan so'ng hosil bo'ladi. Ya'ni bularni marten peshlarida ya bo'lmasa rudani kuydirish natijasida temir rudasini olinayotganda o'sha metallurgik zavodlarga ruda olib kelinadi. Ulardan temir olingandan so'ng chiqindi ikkilamchi mahsulot bo'lib toshqol hisoblanadi. Toshqol bu temir rudani pishirib kuydirish natijasida hosil bo'lgan ikkilamchi mahsulot deb hisoblanadi. Rudani 1200-1800 gradusda qizdiriladi. Metal olingandan so'ng hosil bo'lgan toshqollik o'lchamlari 0 dan 40 mm'gacha, 40 dan 70 70'dan 100 metre ölçeminde ajratiladi. Toshqol ölçemini 10-40 milimetreligi eleklerde fraksiyelerde ajratiladi. Ula 10, 20, 20-40 milimetre fraksiyelerde alınadı. Ölçemleri 70-20 metreden bo'lgan toshqolli qayta maydalaniladi. Maxsus maydalagich asboblarda maydalab ishlatiladi. U toshqollarni maydalab kukun sholatga kelib portland sement tayyorlash jarayonida uni qo'shilib biz shlakli toshqolli portland sement hosil qilamiz. Bu ham xomashyo bo'lib sement tayyorlashda foydalaniladi. Hurmatli talabalar, mana shu bilan 3-chi rejamiz 3-chi rejal asosida ma'lumotlar berib o'tdim. E'tiboringiz uchun rahmat.